Zulmat ummonidagi yagona hayot oroli. Ushbu borliqdagi ongli mavjudot esa inson. Yildan yilga sayyoramizdagi aholi soni ortib bormoqda. Shu barobarida insoniyat ro'baro kelayotgan muammolarning ham miqdori ko'paymoqda. Vaziyatni muvozanatga keltirish niyatida, ya'ni global muammolarni bartaraf etish uchun elektron on yoshlarni jalb etishga qaror qildi. Ular turlicha fe'l-atvorga ega va turli shaharlarda istiqomat qilishadi. Hatto bir-birini hech qachon ko'rishmagan, lekin ularning maqsadi mushtarak. Yoshlarning oliy maqsadi o'zlari yashayotgan olamni yanada yaxshilashdir. Qanday ajoyib kun bo'lyapti ya qizim, to'g'rimi? Xavajon, men shunday birga gaplashib o'tirishimizni juda ham yaxshi ko'raman. Rostana. Voy. Men nima qilib o'tiribman? Nima bo'ldi, oyijon? Axir senga sovg'a tayyorlab qo'yganman-ku. Qanaqa sovg'a? Axir tug'ilgan kunim qishda-ku. Voy qizim, o'qishing boshlanishiga kofta oldim. Hozir ko'rsataman. Mana, kiyib ko'rgin. Senga juda ham yarashadi. Voy. Buncha chiroyli. Rahmat, oyijon. Vaqt o'tishini qara. Kechagina kichkina qizcha eding. Oyjon, qo'ying. Men sizni xafa bo'lishingizni hech ham istamayman. Men xafa emasman, qizim. Lekin hozir shunday kayfiyatdamanki, Alla nimalar qaytib kelmas bo'lib o'zgaryapti. Yuragim bo'lajak o'zgarishlarni sezyapti. Qiziq. Sen mana shu ta'tilni eslab qolarmikansan? Bilasizmi, oyjon? Men juda ham ko'p do'stlarni orttirdim. Bu ta'tilni hech qachon unutmasam kerak. Siz tasavvur ham qila olmaysiz. Qancha yaxshi odamlarni uchratdim. Ajoyib narsalarni ko'rdim. Ko'p shaharlarda bo'ldim. Qancha voqealarni guvohi bo'ldim. Voy xudoim, nimalar deyapsan? Har doim uydasan-ku. Zilola, nimalar haqida gapiryapsan? Men axir qancha kitob o'qidim. Zo'r tushlar ko'rdim, hatto ba'zi tushlarim xuddi hayotdagidek bo'lib o'tdi. G'alati gaplarni gapiryapsan, ha qizim? Bekor shu gaplarni gapirdim. Biron bir narsa o'qib beraymi? Yo'q, ajon. Faqat yana ozgina men bilan o'tiring. Xo'p. Men hozir kelaman, xo'pmi? Adashib qolmadimmi? Siz ham men ko'rayotgan narsalarni ko'ryapsizmi? Odatdagidan boshqa yerda paydo bo'lib qoldik. Vahima qilmanglar. Axir hech narsa tasodifan yuz bermaydi-ku. Buni biz yaxshi bilamiz. Tinchlaninglar. Hozir hamma narsa oydinlashsa kerak. Salom do'stlarim. Bu yerga kelib qolganingizdan hayron bo'lyapsizmi? Zilola to'g'ri aytdi. Hech narsa tasodifan bo'lmaydi. Sizning vazifangiz oxiriga yetdi. Xayrlashish vaqti yetib keldi. Siz bilan yana qayta uchrashamizmi? Yo qo'lingizdagi bilaguzuk butkul g'oyib bo'ladimi? Mana bu topshiriqni qanday uddalashingizga bog'liq. Iyo, bizni maktabdagi darslardan chaqirib olishadi. Darsga bormay yaxshi ishlar qilishim mumkin deb yuribman. Yo'q, do'stlarim. O'qish vaqtida siz o'qiysiz. Yaxshi o'qishingiz kerak. Siz ko'p taqdirlarni o'zgartirishga sabab bo'ldingiz. Juda ko'p insonlarga yordam berdingiz. Biz shunaqa ko'p ishlarni bajarishga ulgurdikmi? Qaysi insonning taqdiriga aralashgan bo'lsangiz, unda umid uchqunini yoqdingiz.
Unga to'siqlarni yengishga yordam berdingiz. Hayotini o'zgartirishga ko'maklashdingiz. Endi ular to'g'ri yo'ldan ketishadi. O'zgalarga yordam berishadi. Ular esa o'z navbatida boshqalarga yordam berishadi. Bu holat shunday davom etaveradi. Eng muhimi, sizning harakatingiz xuddi o'zingizga o'xshagan bolalarga yordam berishga qaratilgan edi. Siz kurashgan, siz himoya qilgan barcha haq-huquqlar sizga berilgan xalqaro hamjamiyat bolalarning huquqi haqidagi konvensiya hujjatida aks ettirilgan. Konvensiya nima ekanligini siz tushunib olgansiz. Uning topshiriqlarga qanday aloqasi bor, ularni qanday birlashtiradi? Sizga berilgan topshiriq vaqti boshlandi. Barcha voqealarni eslab, ularni aniqlay olsangiz, bilaguzuk sizniki bo'ladi. Unda faqat maqolalar va nizomlar bor. Hech qanday voqeani topolmadim. Konvensiya qoidalar to'plami. Unda kitoblarga o'xshab turli voqealar haqida yozilmaydi. To'g'ri fikr, lekin voqealarimizni qayerdan topamiz? Men ham shuni bilmoqchiman. Nima biz bu yerga kitob o'qish uchun to'plandikmi? Madina, qizishmagin, kelinglarni aniqlab olamiz. Biz har doim turli muhim masalalar haqida odamlarning fikrini o'zgartirishga yordam beryapmiz, to'g'rimi? Davom etaver, Farruh. Mana, konvensiyada belgilab qo'yilgan, har bir bola va o'smirning o'z huquqlari bor. Menimcha, biz yordam bergan bolalarning intilishlari konvensiyada yozilgan narsalar bilan bog'liq. Ha, esingizdami? Biz qarshida Qudrat Zebo va Abror bilan uchrashgan edik. Nima bo'libdi? Tushunmayapsizmi? Biz o'shanda ularning to'g'ri ovqatlanishlari, ota-onalar oziq-ovqat piramidasiga rioya qilishlari uchun harakat qildik-ku. Demak, biz bolalarning sog'lom ovqatlanish huquqini himoya qildik. Salom. Voy, sen nega o'ynamayapsan? O'zingchi? U futbol o'ynashni bilmaydi. Sen yaxshi biladiganga o'xshaysan. Bizga ham o'rgatib qo'yasanmi? Yo'q, qo'limga kelmaydi. Mana bu yigitcha ozish kerak. Juda nimjonsan-ku, yoshing nechida? Men 9 yoshman. O'xshamaysan. Sport bilan shug'ullanganmisan? Men konfet va chips yeyish bo'yicha masterman. Mana buni ol. Bu senga. Bu yerda nimani qancha yeyish, nimani umuman yemaslik kerakligi yozilgan. Parhez qilishingga to'g'ri keladi. Shunda qorning boshqa og'rimaydi. Balki futbolning keragi yo'qdir. Uyalmaysanmi shunday deyishga? Buni o'yinga ber. Bu meni chempion qiladigan parhez deb ayt. Orqaga chekinma. To'g'ri aytasan. Rahmat sizlarga. To'g'ri, biz faqatgina konvensiyaga amal qilib qolmadik. Biz yana Ibn Sino o'g'itlarini himoya qildik. Bu o'g'itlarga shifokorlar ham, bemorlar ham amal qilishlari zarur. Ofarin, Lyosha. Ana, men shundayman. Bolalarning sog'lom bo'lish va sog'liqni saqlash huquqlarini himoya qiluvchi konvensiya qoidalariga ko'ra, har bir bola o'z sog'lig'ini himoya qilish huquqiga ega. Shifoxonalar, tibbiyot xodimlari xizmatidan foydalanish huquqiga ega. Ha, biz hammamiz ichimlik suvi, to'yimli ovqat, toza ekologiya va kasalliklarning profilaktikasi huquqiga egamiz. To'g'ri, bu konvensiyaning 24-bandi. Men Malika bilan modalar ko'rigini o'tkazganimizni eslab qoldim, zo'r bo'lgan edi. Malika, stolni tagidan nima qilyapsan? Men bu yerda yashayman. Yana shu o'yiningni boshladingmi? Stolni tagida yashash mumkin emas. Mumkin, bu yerda uyim bor. Hech kim meni topa olmaydi. Menchi? Men seni topa olmasam-chi? Meni hech ham qidirmaysiz-ku. Qo'ysang-chi, jinnimisan? Ha nima? Yo'qsa sen Malika, surilib tur. Qoch. Nega bu? Surilib tur. Xo'sh qale. Alo. Menga qara. Ha. Mehri. Voy, qalaysan dugonajon, yaxshimisan? Kechagi serialni ko'rdingmi? Voy, juda zo'r bo'ldi. Sen nega raqsga tushmayapsan? Men raqsga tushyapman. Sen shunchaki buni ko'rmayapsan. Chaman chaman gullar ichida ertayu kech o'ynagim kelar. Kapalak, kapalak, jon kapalak, kel birga o'ynaylik. Kel birga o'ynaylik, kapalak jon, kapalak. Qani endi
Malika aytib bersin. Ola qol, dugonajon, ol. Quvonchimdan sig'may ichimga bulbul bo'lib ko'ylagim kelar. Chaman-chaman gullar ichida ertu kech o'ynagim kelar. Biz Malika bilan birga ertaga qo'shiq va she'rlarni o'rganamiz, to'g'rimi? Ha. Bu naqadar ajoyibligini men hozir bildim. To'g'rimi? Ha. Ol. Bolalar shoirlariga rahmat. Aytgandek, bolalarda har tomonlama rivojlanish va o'ylar huquqi ham bor. Bu konvensiyada tasdiqlangan. Zo'rku, men bu haqda bilmas edim. Konvensiyaga ko'ra, har bir ota-ona o'z farzandlarining tarbiyasi, ularning o'sishi uchun javobgar va ularning intilishlarini doimo e'tiborga olish kerak. Qayerga yugurib ketyapsiz? Bu nima? Kimdir tashlab ketibdi mana bu bolani. Hozir. Oyjon, u qachon tuzaladi? Bolalar, bu tez bitadigan ish emas. Ukangiz hali davolanishi kerak. U ungacha kasalxonada bo'ladi, xo'p? Kattalar gapirishni xohlamasa, biz qanday qilib oilaviy yangiliklarni bilishimiz mumkin? Mayli. Zo'r. Mayli, faqat 2 daqiqa bo'lsa. Assalomu alaykum, sizning farzandlaringiz bormi? Bor. Nechta? 2 ta. Yo'q, 3 ta. 2 ta. Kechirasiz, 1 daqiqa ukamga qarab tura olmaysizmi? Biz hozir ukamizga bolalar sutini olamiz, u qaytamiz. Iltimos. Oyjon, nima uchun xafasiz? Malika, ko'rmayapsanmi? Oyim charchaganlar. Singlimizni kasalxonadan ko'rib kelyaptilar. Hadib savol beraverma. Bizda bu yerda sharoitimiz yo'q-ku. Oyi, uyimizda nimamiz yo'q? O'g'lim, bu narsalarni tushunishga hali sen yoshlik qilasan. Nimani tushunish kerak? Oila degani bu hamma birga yashaydi degani-ku. Nega u biz bilan yasha olmaydi? Siz faqat aytsangiz bo'ldi, biz hamma narsa qilamiz. Men sizni tushunaman. Qo'rqiyapsiz. Lekin biz sizni tashlab qo'ymaymiz. Bolangiz nogiron bo'lgani uchun davlatimiz tomonidan oilangizga moddiy yordam beriladi. Balog'at yoshiga yetguncha unga nafaqa to'lanadi. Oilangiz boquvchisiz qolgani uchun qizchangizni boqishga, tarbiyalashga ko'mak beriladi. Rahmat. Mayli. Albatta, buni unutib bo'lmaydi. Biz ishtirok etgan voqealarning ichida eng ta'sirlisi-ku. Sen qachondan beri bunday ta'sirchan bo'lib qolding? Bu topshiriq hammaga shunday ta'sir qildi. Azamat, nega arzimagan narsaga o'xshayapsan? Bolalar, qo'yinglar, urushmanglar. Men chempionimiz Shohruxni ko'p eslayman. Sizchi? Siz do'stlasha olmaymiz-da. Men u bilan futbol o'ynardim. Ko'p narsalarni o'rganib olardim. Ofarin, yaxshi o'ynadinglar. Menga juda yoqdi. Yaxshi, gap yo'q. Xuddi chempionlarga o'xshab o'ynadinglar. Bugun mening jamoam maktabning eng zo'r futbol jamoasini yutdi. Bolalar ham xursand, men ham xursandman. Biz onang bilan kelishib qo'ydik. To'ppa to'g'ri. Yuridik kollejga kirasan. To'ppa to'g'ri. Men aytganiga o'xshab kirasan, tushundingmi? Nima demoqchisan? Buvini rolini Madinaga beramiz. U buni qoyillatadi. Nima? Shoshmanglar, men sizlarga hammasini tushuntirib beraman. Shohruxxon, nega bu nondan olyapsan? A? Onang yopgan non berdi-ku, mana. Bu jon, men shu nonni yaxshi ko'raman-da. Yaxshi ko'rarmish. Qaranglar, nima bersa shuni yeyishing shart. Kattalar o'zi biladi nima bilan seni ovqatlantirishni, tushundingmi? O'zini kiyimi-ku, xohlaganini kiyaversin. Nimalar deyapsiz? Boyatdan beri bolani ko'liga qarab erkalataverasiz, tantiq bo'lib ketadi-ku.
o'z fikriga ega bo'lishga hali vaqt bor. Nima yaxshiligini sen qayerdan bilasan? A? Men nima deyotganimni yaxshi bilaman. Men aytganimni qilasan, tushundingmi? Xo'p, o'jon. Bizni kechir. Biz onang bilan seni baxtli bo'lishingni xohlaymiz. Onang bilan ikkalamiz seni hayotingni o'zimiz hal qilamiz deb xato qilganmiz. Siz hammadan yaxshisiz, dada. Zulxumor buvim nima derkinlar? Buing bilan o'zim gaplashaman. Sud. Konvensiyada belgilanishicha, kattalar bolalarning fikrini hurmat qilish kerak. Agar kattalar bolalarga tegishli qaror qabul qilsa, har bir bola o'z fikrini aytishga haqli. Qaror qabul qilinayotganda uning fikri ham inobatga olinadi. To'g'ri. Ota-onalar o'z farzandining fikrini e'tiborga olib, uning huquqlarini hurmat qilishi va intilishlariga yordam berishi qanchalar muhimligini biz ko'rdik. Shohruxning hamma ishlari yaxshi bo'lishiga ishonaman. Bolalar, men bo'lsam, Xivalik qo'shqichimizni ko'rgim kelyapti. Aziz esingizdami? Maktabda karantinmi? Ha, karantin anajon. Haligi maktabda shunday bir narsa topilibdi-ki. Voy. 3 kungacha hech kim maktabga kelmasin deyishdi. Voy tavba. Hattoki o'sha ko'chadan ham o'tish mumkin emas ekan. Lan, musiqiy guruhga yakka xonanda kerak ekan. Voy zo'ri. Menda bir fikr bor. Ularga qo'shiqchi kerak. Ketdik. Bilasizmi, agar hammasini yodlab olsam, menga medal berishadi, medal. Maktabni ham vaqtli tugatish mumkin. Voy, qanday qilib muddatidan oldin tugatish mumkin? Yana Ashulla darsi uchun? Ha, Ashulla darsi uchun anajon. Sizlarga qo'shiqchi kerakmi-da? Ha. Ha. Qo'shiq aytishni bilasanmi? Albatta. Har kuni kuylayman. Bizni guruhdagi bolalar hammasi maktabda yaxshi o'qishadi. Agar sen ham ular qatorida bo'lsang, marhamat. O. Qarang. Bugun 5 oldim. 5? Ha. Qani. Voy. Aziz. Konvensiyada dam olish huquqi belgilangani qanday yaxshi. Bo'sh vaqt va madaniy hayot, yana madaniy ijodiy hayotda ishtirok etish huquqi ham bor. Agar musiqa bo'lmasa, Aziz mana shunday ajoyib imkoniyatlar va huquqlar haqida haligacha bilmasdi. Unga yordam bera olganimizda men juda ham xursandman. Yana Samarqandga borsam, men albatta Fatima bilan uchrashardim. Voy azamat, senda bir gap bor. Sevib qoldingmi deyman? Qo'ysang-chi, xayolingda faqat bo'lmag'ur gaplari. Men ham jonim bilan uning yangi rasmlarini ko'rardim. U juda qobiliyatli qiz. Uni yana bir marta ko'rib, yordamlashsam xursand bo'lardim. Rahmat Farux, meni tushunganing uchun. Azamat, xafa bo'lma. Bilasan-ku, Madina hazillashibdi. Hammamiz jon deb u bilan uchrashardik. Kollejga kirib o'qishing kerak, diplom olib dizayner bo'lishing zarur. Shunday bo'lishni xohlamaysanmi? Juda ham xohlayman. Oyim, dadam bilan gaplashmoqchiman. Maktab ham orqada qoldi. Mana bu boshqa gap. Qizimizga aytaylik. Nimani, dada? Qizim. Seni turmushga beryapmiz. Jon dadasi. Xo'p de. Qarang, qizimiz hali go'dak-ku, a? O'qisin. Yo'qollaring. O'ylasalaring bo'lmaydimi? Ochdan o'lmaslik uchun ertadan kechgacha tinim bilmay ishlasam, shunday boyvacha kuyov meni qizimni yoqtirib qolgan bo'lsa.
Assalomu alaykum. Bu hafta Mirzo Ulug'bek nomi bilan bilimlar haftasi deb e'lon qilindi. Ma'lumki, buyuk olim va mutafakkir Sulton Ulug'bek iqtidorli va oqila ayollarga katta e'tibor qaratgan. Ayollarning ilm olishini muhim vazifa deb bilgan. Bilimlar haftasida ishtirok etishni xohlovchi istedodli qizlarni televideniyaga taklif etamiz. O'z ishlaringiz bilan qatnashishingiz mumkin. G'oliblar haqida Mirzo Ulug'bek nomli bilimlar haftaligi haqidagi yangiliklarning yakuniy sonida xabar qilinadi. Dada, men ham qatnashsam maylimi? Ruxsat bersangiz, eskizlarimni olib borardim, iltimos. Bo'ldi, bas qil bunday ahmoqona gaplarni. Respublikada aksiya o'tkazilyapti shekilli. Hamma joyda bir gap. Dadajon, ruxsat bering, iltimos, maylimi borsam? Dadajonisi, keling endi rozi bo'lib qo'ya qoling. Qizimiz hali yosh. Bora qolsin. Ha, mayli. Juda borgis kelayotgan ekan, bora qolsin. Ha, dada, baribir sherdor puli bo'lsa ham meni o'qitmaydi. Dada, yo'q demang. Iltimos, dadajon. Ay, mayli. O'qisang, o'qiyver. Voy. Rahmat, dadasi. Balki sizlar haqdirsiz. Bormisiz? Dadajon, siz hammadan yaxshisiz. Shuni bilish muhimki, hamma bolalar ta'lim olishga haqli. Ta'limning maqsadi bola shaxsini rivojlantirish, bolalarning aqliy va jismoniy qobiliyatini to'laqonli ochishdir. Biz hammamiz o'qish, o'z huquqlarimizdan to'g'ri foydalanish huquqiga egamiz. Faqat Fotimaning orzulari amalga oshdi emas, Zulfiya bilan Ulug'bek ham barcha to'siqlarni yengishdi. Hozir ular nima qilishayotgan ekan? Zulfiyaning qo'shiqlarini hali eshitamiz deb o'ylayman. Ana o'sha topshiriq tufayli men Ulug'bekdan rasm chizishni o'rganib oldim. Yaxshi bola, ko'ngli ochiq. Zulfiyachi, u juda samimiy qiz. Menimcha ko'zlari ko'r bo'lsa ham u boshqalarga nisbatan ko'proq ko'radi. To'g'ri aytyapsan. Seni chizgan rasmlaring hammanikidan yaxshi. O'ylab ko'rasan, bugun so'rovnomani to'ldir. Ertaga oxirgi kun qabul qilishadi. Menchi mahalla majlisiga borib kelay, xo'pmi o'g'lim? Tez qaytaman. Zerikma. Keldursa yuz baloni o'shal bevafomaga. Kelsin agar yuzimni evur sam balomaga. Netgay men ul rafiq bilan kim qulur basi. Mehru vafo raqib g'aja. Bolalar, men Farruh nima qilmoqchiligini tushundim. Qanday ajoyib rasm. Rahmat. Nega siz xafasiz? Men doimo rasm chizishni orzu qilardim. Lekin menda bunday qobiliyat yo'q. Hech qachon o'rgana olmasam kerak. O'rganishga qo'rqasizmi? Men o'rgana olmayman deb o'ylayman. Mana sen menga yordam bera olasanmi? Menmi? Qanday qilib? Ozgina bo'lsa ham rasm chiza olishimga sen yordam berishing mumkin-ku. Kel dahrini fol etib ket. Sayruchamanini. Kim keldi? Salom, qo'rqma, mening ismim Madina. Sen ekansan-da, kim shunday ajoyib kuy ijro etyapti deb kelgandim. Davom etaver, eshitmoqchiman. Yoningda biroz o'tirsam maylimi? Men seni ko'rmayapman, ko'ra olmayman. Lekin yuragingni urishini sezib turibman. Aytishga oson, men balalikdan yomon qo'rqaman. Menga qara, biz bilan uchmaysanmi? Biz qo'rqayapmiz-da, iltimos. Menda jeton yo'q. Bizda jeton ko'p. Uchishga qo'rqayapmiz. Ketdik bo'lmasa. Deylik, kuylaganu kelganmiz, suhbatlashaylik. Ofarini. Konvensiyada aytilgan, bolaning o'sishi o'ziga xos bo'lsa, u imkoniyatiga ko'ra jamiyat hayotida ishtirok etish, to'laqonli va mustaqil hayot kechirishni ta'minlovchi alohida parvarish, yordam va ta'lim olish huquqiga ega. Men bu bolalar uchun qanchalik xursandligimni endi tushunayapman. Agar ularga konvensiyani sovg'a qila olsak, ota-onalari o'qib, o'zlariga ishonchlari ortar edi. Sen haqsan, Marjon. Bolasi bor har bir oilada ota-onalar ularning huquqlarini bilishlari va unga rioya qilishlari kerak. Zulfiya va Ulug'bek haqida endi qayg'urmasak ham bo'ladi. Ular hamma to'siqlarni yengib o'tishdi. Bu yog'i endi oson bo'ladi. Bolalar, Timur esingizdami? Men uni ko'rgim kelyapti. Voy.
mümkün. Yok, ben bunday kıma doğrunu alamayman. Vah, hazır sizge bergen olmalarını yuvmaganim esimge çıkıp kaldı. Vay, nega unday qilding? Endi hammamizni qornimiz og'rib qolishi mumkin. Uf, yosh bola emasmiz-ku? Poliklinikaga yugurib boramiz. U yerda sehrli ichimlik berishadi. Ana shundan keyin xotir olmasa ham bo'ladi. Tushundingizmi? Qancha pul kerak bo'ladi? Hammasi tekin u yerda. Xohlagancha bir necha soat davomida ko'p-ko'p ichish mumkin. Har holda u yerga bormasak kerak. Shunaqa. Men kasal bo'lishni istamayman. Keyin gel bizga. Meva berishdan oldin yaxshilab yuvgin. Sehrli ichimlik deb poliklinikaga yuguraveramizmi? Bolalar, kechirasizlar. Men nogoh suhbatlaringizni eshitib qoldim. Bolalarga sehrli ichimlik beriladi. Uregidroning tuzli eritmasi bo'lib, uni bemorga bir necha soat davomida ichiriladi. Bola huquqlari haqidagi konvensiyaning 6-bandida aytilgan. Hamma bolalarda yashash, o'sish, ota-ona va davlat g'amxo'rligiga ega bo'lish huquqi bor. Kattalar bolaning yashay olishi va sog'lom o'sishini ta'minlashi shart. O'z intilishlarini himoya qila olish uchun bolalar bu qoidalarni bilishi kerak. Bor yo'q 2 oylik bo'lsa, qanday qilib huquqingni himoya qilasan? Lyosha, hamma bolalar ham sen o'ylagandek ahmoq va yordamga muhtoj emas. Ularning baqirishini eshitmaganmisan? Chaqaloqlar ham o'ziga e'tibor talab qiladi. Ular shu yo'l bilan huquqini himoya qiladi. Lyosha, ular eplaydi. Baribir ular yordamga muhtoj, o'zini himoya qilisha olmaydi. Konvensiya bolalar huquqiga rioya qilish majburiyatini kattalarning zimmasiga yuklaydi. Bu hujjat bolalarni hatto o'z ota-onasidan ham himoya qilar ekan. Bu qanaqasi? Nega? Bolalar oilaviy majorolar, shafqatsiz munosabatlardan himoya huquqiga ega. Bu o'z bolasiga to'g'ri munosabatda bo'la olmagan ota-onalarni ogohlantirish uchun yaxshi chora. Angrenlik Karima esingizdami? Dadajon, kechqurun aylashga chiqa qolinglar. Nima? Nima, eshitmayapsizmi? Aylanishga chiqaylik deyapti. Qizalog'im, hech ham vaqtim yo'q. O'zing o'ynagin. Xo'p, o'zingiz qaramaysiz bolaga. Ota bo'lib bundoq o'rnak bo'lsangiz-chi? Bo'ldi, jim bo'ling. Nimaga jim bo'lar ekanman? O'zingiz tarbiya bermaysiz. Tushundingizmi? Tarbiya berishingiz kerak o'zingiz. Qayerga qo'yding kalitni? Gapir. Karima, gapir. Qani kalit? Mehmonga boramiz qizim. Ziyoda xolam bizni mehmonga chaqirganlar, kech qolyapmiz. Akmal aka, nima qilib o'tiribsiz? Tezroq bo'la qolmaysizmi? Nega o'zim mehmonga borishim kerak? Umuman tushunmayapman. Karima, bu qanaqasi? Bu nima hunar? Karima, bu nima hunar? Aqlga sig'maydi. Qizingiz keyingi paytlarda kushxonadan chiqib ketyapti. Bor ekanda yo'q ekan. Bir yaxshi oila bo'lgan ekan. Ularning ikkita o'g'li va bitta qizi bor ekan. Bu yaxshi odamlar kun bo'yi ishlashar ekan. Bolalariga hamma narsa olib berishar ekan. Oyisi har doim uy ishlari bilan band ekan. Juda xafa bo'lishibdi. Endi qolgan hayotimizni bolalarga bag'ishlaymiz. Bor mehrimizni nevaralarimizga beramiz. Deyişipti. Voy bechora qizchi, uning ota-onasi arzimagan narsalar uchun qanday janjallashdi, dahshat. Ha, endi bu oilada o'zaro hurmat va yaxshilik hukmron. Biz Jaji Karimaning huquqlarini xolasining yordamida himoya qila oldik. Qumdagi ertak menda eng zo'r taassurot qoldirdi. Men ham qumda ana shunday surat chizishni xohlayman. Yana konvensiyada ko'rsatilgan har bir bola oilada to'laqonli tarbiya olish va qobiliyatini rivojlantirish huquqiga ega. 5-bandda shunday deyilgan. Har bir oila bola o'sayotganida uning o'z huquqlaridan to'g'ri foydalana olishini o'rganish uchun javobgardir. Dadajon, menga nima olib keldingiz? Sengami? Mana, novot olib keldim. Oshxonaga olib bor. Axir menga bu yo'q. Yana o'yinchoq. Qo'g'irchoqlar olib kelaman degandingiz-ku? Bu joning senga bu yo'q. O'yinchoqlar olib berganlar. Bor-ku, yana nima kerak? Ular hammasi tugadi. Hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi. Bilasiz-ku, bular bo'lmasga pul ishlata olmaymiz. Mashinaga pul yig'yapman. Bu kichkina pul turmaydi-ku. Oyijon, xafa bo'lmang. Oldin mashina sotib olaylik, ana undan keyin xohlagan narsangizni keyinroq olamiz deysizmi? A? Ha, do'ijon. Yaxshimi shu ishlaring? Axir u farzandlaringiz-ku. Azamat, to'g'riroq osgin. Qara, o'n tarafi pastroq bo'lib qoldi. O'zing assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'g'irchoq teatrida yangi ertak ko'rsatishar ekan. Borasanmi?
Dadajon, oyjon, boraylik. Ha, endi bir kami, ertaga pul to'lashimiz qolgandi qizim, hech ham keragi yo'q. Bu spektakl bepul ko'rsatiladi. Albatta boring. Ana. Salom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar, biz sizni zalga kuzatib qo'yamiz. Bugun ajoyib spektakl ko'rsatiladi. Qizingizga albatta yoqadi. Bo'ldi, yig'lamang. Shuning uchun shoshiling, boyota, shoshiling. Ko'p vaqtingizni bekorga o'tkazib yubordingiz. Ha, to'g'ri. Bunda orqaga qaytarib bo'lmaydi. Hali ham kech emas, tezroq bo'ling, boyota, tezroq. Qara qizim, chiroyli bo'ldimi? Xo'ja Nasriddin? Yoqdimi senga? Bujon, qarang menga. Qancha narsalar olib berishdi. Voy bu. Konvensiyada aytilishicha, davlat bolalarning har tomonlama rivojlanishi va xavfsizligi uchun g'amxo'rlik qilishi kerak. Ularning o'qishi va salomatligi uchun sharoit yaratib berishi zarur. Biz ana shuni amalda ko'rdik. Bilak yuzukka qarang. Prosesorimiz joyida. Demak, biz uddaladik. So'ra, bolalar, bu g'alaba-ku. Chunki biz hamma narsani birgalikda bajardik. Bizning kuchimiz birlikda. Ha, bolalar. Siz butun jahon qutqaruv xizmatining haqiqiy a'zosi ekanligingizni isbotladingiz. Tasanno. Yangi topshiriqlargacha xayr. Kuch birlikda.